Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi obyektimiz haqida qisqacha gapirmoqchiman. Darvozaxona hamda yosh kattalar uchun 2 xona pastakina uy solingan. Bu yoq tomonimizda bir xona mehmonxona, detskiy, roditelskiy spalni. Oldi eski uylardan bo'lib ayvon bo'lgan. Kuzatuvchilarimiz xomg'ish ham urasizlarmi deyishibdi. Mana xomg'ish, pishig'ish aralashtirib uryapmiz. G'ishti urilishiga bir baho berib o'tib ketasizlar. Inshaalloh juda go'zal va tekis terilyapti. Komandamiz a'zolari nomidan hammalaringga ishlaringga rivoj tilab, like, podpiskani tashab qo'llab ketinglar. Mixlab qo'yapmiz g'ishlarni. Like'ni mixlab ketaveringlar akalar. Bu tomonimizdan ham bir ko'rsatib qo'yaman.